Hurmatli teletomoshabinlar, xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11 yanvar kuni ijtimoiy iqtisodiy islohotlarning borishi, ularning hayotga tatbiq etilishi jarayoni bilan yaqindan tanishish hamda xalq bilan muloqot qilish maqsadida Samarqand viloyatiga tashrif buyurdi. Shu kunning o'zida prezidentimiz xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. Hozir ushbu tashrifga bag'ishlangan maxsus ko'rsatuvni e'tiboringizga havola etamiz. Sayqali Samarqand. Bejiz necha asr o'tsa-da bu ibora o'z mazmun mohiyatini yo'qotmay, dunyo kentlarining ko'rki deya ta'rif berib kelinmaydi. Samarqand azaldan nafaqat o'zining betakror obidalari, balki jahon tamadduni rivojiga misli ko'rilmagan tarzda hissa qo'shgan buyuk olimlar, mutafakkirlar, sarkardalar, bir so'z bilan aytganda ulug' ajdodlarimiz abadiy qo'nim topgan muazzam makondir. Uning har bir qarich yeri muqaddas. Biz ana shu ajdodlarimiz nomini har vaqt sanab ko'p g'ururlanamiz. Albatta bu sharaf, lekin ular qoldirgan boy ma'naviy meros, tarix va o'zligimiz haqida qanday tafakkurga egamiz degan savol haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Agar bir o'zimizga bunday savolni qo'yadigan bo'lsak, afsuski javobimiz o'zimizni ham qanoatlantirmaydi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu borada tamomila yangicha yondashuv bilan ish ko'rmoqda. Tarixni bilish, o'zini shu elning farzandi man degan har bir inson uchun buyuk va sharafli farz ekanligini ilgari surmoqda. Biz bugun katta ishni boshladik. O'z tariximizni haqqoniy va adolatli tarzda yozmoqdamiz. Har bir buyuk ajdodimiz va u qoldirgan ma'naviy merosni xuddi alifboni o'rgangandek o'rganmoqdamiz. Ya'ni kim hadis ilmining sultoni, sof islom dini targ'ibotchisi Imom al-Buxoriy haqida ham. Davlatimiz rahbari Samarqand viloyatidagi ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi jarayonlar bilan tanishuvini aynan Imom Buxoriy qadamjosini ziyorat qilish bilan boshlab, bu yerdagi ezgulikka xizmat qiluvchi muhim majmualarning faoliyatini yo'lga qo'yib berdi. Voqeliklarga bir boshidan to'xtalsak, avvalo bu yerda Qur'on tilovat qilinib, o'tganlar xotirasi yod etildi. Bismillahir Rohmanir Rohim. La yastavi ashabun nari va ashabul janna. Prezidentimiz Imom Buxoriy qadamjosini dunyo islom ahli ziyorati uchun xalqaro miqyosda namuna bo'ladigan darajada qayta rekonstruksiya qilish, bino va inshootlar, ularning atrofini obod qilish yuzasidan quruvchi muhandislarga, mutaxassis va olimlarga ko'rsatma va tavsiyalar berdi. Bu bejiz emas. Keyingi paytlarda haj va umra amallarini emin erkin ado etayotgan vatandoshlarimiz va bizga yaqin bo'lgan ko'plab davlatlar fuqarolari avvalo ayni shu joyni ziyorat qilmoqdalar. Bu tobora an'anaga aylanib boryapti. Shunday ekan, ushbu majmuani obod qilish muhim masala hisoblanadi. Barchamiz yaxshi bilamizki, ushbu qadamjoga tutash hududda Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va hadis ilmi maktabi oliy diniy ta'lim muassasasi yangidan bunyod etildi.
Prezidentimiz ushbu majmualarning ilk faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Shorinda bir ma'lumotga e'tibor qaratmoq joiz. 2017-yil davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan ushbu majmualarni qurishga kirishilgan edi. Uning islom dini rivojidagi o'rni va ahamiyati inobatga olinib, bu yerdagi qurilish va bunyodkorlik ishlari izchil olib borildi. Davlatimiz rahbarining mazkur tashabbusi Islom hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashining Toshkentda bo'lib o'tgan 43-chi sessiyasi, keyin esa Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida bayon etilgandan so'ng butun jahonda va islom dunyosida juda katta qiziqish va ehtirom ila kutib olindi. O'sha paytning o'zidayoq Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on hali hech kim Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan turib Imom Buxoriy va sof islom dini haqida aytmagan edi deb davlatimiz rahbariga o'z hurmat ehtiromini bildirgandi. Albatta, bu tashabbus muqaddas dinimizni qoralovchi va undan g'arazli maqsadlarda foydalanuvchilar uchun munosib javob bo'lganligini ham qayd etmoq joiz. Inshoot qurilishiga to'xtaladigan bo'lsak, har ikki bino doim prezident nazoratida bo'ldi. Davlatimiz rahbari qisqa muddat mobaynida bir necha bor viloyatda bo'lib, ularning qurilish jarayonlarini shaxsan o'zi kuzatib bordi. Juda katta mehnat va harakatlar evaziga haqiqatan ham ezgulikka xizmat qiluvchi muhtasham majmualar vujudga keldi. Avvalo markaz haqida. Uni barpo etishda eng sara va qimmatbaho qurilish materiallaridan foydalanildi. Binoning kirish eshigi-yu devorlari, har bitta xona va zallari, jihozlangan texnologik uskunalari bugun bizning bunyodkorlik salohiyatimizni yaqqol namoyon qilib turibdi. Markazning ichi ham buyuk ajdodimizning hayoti va ijodini o'zida to'la aks ettirib turgandek go'yo. Mana bu rasmlarga e'tibor qarating. Bu qurilish sohasida ilk bor qo'llanilmoqda. Ya'ni kim bu yerga kirgan har bir kishida ushbu devorga tushirilgan rasmlarning o'zi yo'q. Imom Buxoriy haqida dastlabki to'liq ma'lumotni beradi. Bu yerda Imom Buxoriy yoshlik paytida ilm izlab, dunyoga chiqishi, qanday mamlakatlarda bo'lib ilm o'rganishi, komillikka yetib jahon tamadduni va islom dini, bir so'z bilan aytganda bashariyat rivojiga qo'shgan hissasi va yurtga qaytishi ko'rsatib berilgan. Hamma ishlar niyatga bog'liq. Mana ko'rdingiz, rangi qandaqa. Odamni tortadi. Kayfiyatini ochadi. Kirgan ulamolar ham, olimlar ham, yoshlar ham o'ziga qandaydir kuch, qudrat oladi. Bu O'zbekiston tarixida birinchi maska. Biron yerda buni yo'q, bundaqa maska. Dunyoda yo'q. Lekin O'zbekistonda birinchi hadis maktabi bilan markaz ochganimiz bu bejiz emas. Buni hamohangligi borki, buni tagida juda katta kuch, qudrat bor, ilohiy kuch bor. Millatimizga bu juda katta baraka olib keladi, ilm olib keladi. Bu yerga kelgan xorijiy mehmon sivilizatsiya markaziga kirib chiqqandan keyin yerda o'pish kerak. Nima gap? Bu qaysi millat, qaysi davlat, qaysi buyuk yer ekan? Shunday har bir yerga bunday buyuk allomalar bermagan. Shuning uchun biz buni borligimizni ham ko'rsata olmayapmizda. Dunyoga tarannum qilolmayapmiz. Nima uchun sivilizatsiya markazi qilyapmiz? Qani endi vaqtimiz bo'lsa, bu yerda 5 soat ham, 10 soat ham yetmaydi. Lekin sekin kelgan bolalarimizga shuni o'zini ko'rsa ham, bu ham men uchun katta ziyorat qilib ketyapmiz bu yerda. Lekin nimani ziyorat qilyapmiz? Ming afsus. Shuda endi o'zligimizni anglash degani, biz boy bo'lishimiz mumkin tillodan, lekin u boylik emas. Bu ma'rifiy boylik, bu boylik. Mana bu suratda esa Imom Buxoriyning Bag'dodda imtihon topshirayotgan holati, uni imtihon qilayotgan ulamolarning ta'jubga tushayotgani, o'ylanib qolgan va hatto pisanda aralash bir-biri bilan gaplashayotgan holatlari juda jonli tarzda ifodalanganki, ularning bari bobomiz haqidagi tasavvurimizni va unga bo'lgan hurmatimizni oshiradi. Imom Buxoriy hazratlari Bag'dodda
halqalar tashkil etib, hadis halqalarini tashkil etgan paytlarida juda ham ko'plab ulamolar u kishini ilmi bilan qiziqib qoladi. Va Bag'dodda eng ko'zga ko'ringan ulamolari Imom Buxoriyni, demak, chaqirishadi-da, taklif etishadi-da, biz sizni bir sinab ko'rmoqchimiz, sizni ilmlaringizni sinab ko'rmoqchimiz. Undan avval Bag'dod ulamolarida sal shubha paydo bo'lib qoladiki, bu odam o'zi arab bo'lmasa, ajam bo'lsa, boshqa yurtlardan kelgan bo'lsa, qanday qilib turib bu hadislarni bu qadar bilishi mumkin? Ilmi shunchalik darajada yetukmi? Biz bir imtihondan o'tkazaylik deb Bag'dod ulamolari, demak, Imom Buxoriyni imtihonga chaqirishadi va imtihonda har bitta olim hadisni, demak, matnini va hadisni rivoyat qilgan shaxslarni almashtirib aytishadi. Va bu bilan Imom Buxoriyni ilmlarini sinashmoqchi bo'lishadi va bu imtihonda Imom Buxoriy har bitta aytilgan hadisga laysa bi hadisin deb javob beradilar. Har bitta olimga bu hadis emas deydilar. Chunki matn buzilgan bo'lgandan keyin hadis hisoblanmaydi va har bitta aytilgan va aralashtirib matnlarni aytilgan hadislarga o'zlari to'xtaladilar. To'g'ri matnni o'qiydilar va roviylarini aytib beradilar va uni roviylarini tarixini ham aytib beradilar. Shunda olimlarning eng kattasi chiqib ming tasanno. Biz sizni haqiqiy olim bo'lib yetishganingizni va butun dunyoga muhaddis bo'lib tanilganingizni barcha ulamolarga endi oshkor qilamiz deb qoyil qoladi. Markaz binosida 31 ta xona mavjud bo'lib, bu yerda ilmiy tadqiqotlar, axborot kutubxona va axborot texnologiyalari, qo'lyozmalar bilan ishlash va muzey, diniy ma'rifiy tadbirlar, nashr, ma'muriy xo'jalik bo'limlari faoliyat olib boradi. Ushbu dargoh tomonidan dunyoning 14 ta yetakchi islom tadqiqot markazlari, universitetlari bilan hamkorlikka oid memorandumlar imzolangan. Buyuk Britaniya, Fransiya, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Saudiya Arabistoni, Misr, Turkiya, Malayziya, Pokiston, Hindistondagi ilmiy markazlar bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. Jumladan, Buyuk Britaniyadagi Al-Furqon fondining islomiy qo'lyozmalariga oid 117 ta katalogi yurtimizga olib kelindi. Shuningdek, mazkur davlatning Oxford Islom Tadqiqotlari Markazi, Cambridge Universiteti, Al-Furqon fondi, Britaniya muzeyi, Britaniya kutubxonasi, Londondagi Islom madaniyati markazi bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Fransiya kutubxonalaridan buyuk ajdodlarimiz qalamiga mansub 83 ta noyob asarning nusxalari olindi. Saudiya qo'lyozma fondlaridan Imom Buxoriy asarlarining 27 ta elektron nusxasi keltirildi. Umuman olganda, xorijiy mamlakatlarning kutubxona fondlarida saqlanayotgan 535 ta qo'lyozma va toshbosma asarlarning elektron nusxalari olindi. Bugungacha markazda saqlanayotgan 1168 ta asarning katalogi tayyorlandi. Prezidentimiz ularni ko'zdan kechirib, mavjud qo'lyozmalarni nashrga tayyorlash va tarjima qilishning aniq rejalarini belgilab olish, noyob bu manbalarni eng maqbul haroratlarda saqlash bo'yicha sharoitlar hozirlash kerakligini ta'kidladi. Albatta, 600 ming hadis ichidan eng ishonchlilarini saralab olgan buyuk muhaddis bobomizning islom dini rivojiga qo'shgan hissasini hech narsa bilan qiyoslab bo'lmaydi. Inshoot gumbazining ichki peshtoqiga yozilgan hikmatlarda ham alohida ramziylik bor. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazining kitobxonasida, ya'ni nodir kitoblar saqlanadigan joyda 1000ga yaqin kitoblarimiz bor. O'shandan 250 dan ortig'i bu qo'lyozmalar, qolgan 750 ortasi toshbosma asarlar bo'ladi. Bu juda noyob asarlar bo'lib, asosan arab tili, fors tili, turkiy tilida yozilgan asarlardir. Markazlarning asosiy maqsadi qo'lyozmalarni avvalambor kataloglashtirish, keyin esa ularni tarjima qilish, xalqimizga yetkazish. Hozirgi kunda shu bizning xalqaro ilmiy tadqiqot markazimiz ko'plab xorijdagi ilmiy markazlar bilan hamkorlik qilmoqda. Masalan, shu
eng mashhurlardan biri Oxforddagi o'sha Buyuk Britaniya Oxford Islom tadqiqotlar markazi bilan memorandum imzolandik va bu memorandumga asosan shu bizning markazimizdagi qo'lyozmalarning katalogini ingliz tiliga tarjima qilmoqchimiz. Ya'ni ingliz tiliga tarjima qilishimizdan asosiy maqsad bu nafaqat O'zbekiston yoki qo'shni davlatlar, balki butun dunyodagi xorijdagi ilmiy tadqiqot markazlari ham bizning markazimizda qanday qo'lyozmalar saqlanadi, qanday asarlar saqlanadi, ularni kelib o'rganish uchun asos bo'ladi bu. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi juda qisqa muddatlarda barpo etildi. Deyarli 1,5 yil ichida. Hozirgina muhtaram prezident aytdilarki, Imom Buxoriy markazini allaqachon 800 ga yaqin o'zini qo'lyozmalari bor. O'zi to'plagan qo'lyozmalar. Ana shu qo'lyozmalarni ko'paytirdilar. Shu qo'lyozmalarni ichidan xalqimiz uchun eng keraklilarini birinchi navbatda tarjima qilish. Xalqimizga yetkazib berish vazifasini bu yerda jamoasini oldiga qo'ydilar. Loyihaning umumiy qiymati 116.2 milliard so'm. Har bir xona eng zamonaviy kompyuter texnikalari va axborot texnologiyalari vositalari, yoritish moslamalari bilan ta'minlangan. Har bitta jihatga alohida e'tibor qaratilgan. Devorlarda yurtimizdagi mo'tabar qadamjolar va ko'hna obidalarning suratlari joylashtirilganki, ular bu joyga kelgan kishida tariximizga hurmat tuyg'ularini mustahkamlaydi. Ilmiy tadqiqotlar muhokamasi, munozaralar olib borish uchun ham markazda zarur qulayliklar muhayyo etilgan. Yurtboshimizga anjuman o'tkazish zalida axborot texnologiyalari imkoniyatlardan foydalanishdagi o'ziga xos jihatlar haqida so'zlab berildi. البخاري والنسفي قدموا بلامسك امام بخاري ابو معين نسفي الترمذي سنگاری بزرگ علامالار yetişib chiqib nafaqat islom olami uchun balki butun insoniyat uchun manfaat keltiradigan ma'naviy meroslarni yaratdi. Bugun esa ana shu qadimiy an'analarni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshchiligida ishchil davom ettirishga kirishdi. Bu esa ushbu yo'nalishda yangi bosqich bo'lib xizmat qilishiga aminman. Chunki aynan bu zamin nafaqat diniy ulamolar, balki dunyoviy ilmlar yuqori cho'qqisiga erishgan olimlar, jumladan Ibn Sino, Al-Farobiy, Mirzo Ulug'bek singari allomalarni ham yetishtirib berganki, bu vaqtda hozirgi kunda butun dunyo yaxshi biladi. Shuni aytish kerakki, insoniyat tarixida O'zbekiston o'zining nomiga ega. Shuning uchun ham biz misrliklar, butun arab olami bu yurtni hurmat qilamiz. Kuni kecha esa O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Samarqandda joylashgan Imom Ali Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va hadis ilmi maktabini ochish uchun mazkur viloyatga tashrif buyurdi. Bu turli sohalarda yuz berayotgan yangiliklarning mantiqiy davomi deb o'ylayman. Negaki so'nggi yillarda O'zbekistonda diniy sohada amalga oshirilayotgan ishlar, xususan O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi, Islom sivilizatsiyasi markazi kabi qator muassasalarning tashkil etilishi nafaqat arab olami, balki butun dunyo hamjamiyati tomonidan katta e'tibor va ehtirom bilan qarshi olinyapti. Misr Arab Respublikasi o'tmishda butun dunyoga o'zining buyuk allomalari bilan tanilgan O'zbekistonni ana shunday ulug' mavqeiga ega bo'lishi uchun bu kabi islohotlarning amalga oshirilayotganiga katta qiziqish bilan qaramoqda. Bu yo'lda O'zbekistonga ulkan muvaffaqiyat tilab qolaman. Davlatimiz rahbari mazkur markaz bilan yonma-yon bunyod etilgan O'zbekiston musulmonlari idorasi muassisligidagi hadis ilmi maktabi oliy diniy ta'lim muassasasi bilan ham tanishdi. Qurilish industriyasi va zamonaviy ta'limning barcha talablariga to'la javob beradigan ikki qavatli mazkur ilm dargohi prezidentimizning 2018 yil 16 apreldagi diniy ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan tashkil etilgan. Hadis ilmi maktabida o'qish muddati 5 yil bo'lib, bitiruvchilarga O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasining magistratura bosqichida ta'lim olish huquqini beruvchi bakalavr diplomi beriladi.
maktabga arab tilini puxta o'zlashtirgan, hadislarni yod olishga salohiyati bo'lgan o'rta maxsus diniy ta'lim muassasalarining 10 nafar iqtidorli bitiruvchilari saralab olinadi. Mamlakatimiz rahbari ilm maskani faoliyati bilan qiziqar ekan. Bu joyda tahsil oladigan yoshlar yurtimiz tarixini ham puxta bilishlari kerakligini ta'kidladi. Maktabda hadisshunoslik fanlari bilan bir qatorda Qur'oni Karim, fiqh, aqida, tafsir, islom tarixi kabi fanlar hamda xorijiy tillar chuqur o'rgatiladi. Prezidentimiz bu yerdagi yopiq cho'milish havzasini ham ko'zdan kechirdi. Talabalarning sport bilan shug'ullanishlari, ovqatlanishi, dam olishi uchun yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Maskanning shinam yotoqxonasida tahsil oladigan yoshlar uchun zarur qulayliklar bo'lishi kerakligini uqtirdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, hadis ilmi maktabini shakllantirishda Misr Arab Respublikasidagi Al-Azhar universiteti, Mavritaniyadagi hadis ilmi mutaxassislarini tayyorlash markazi, Turkiyadagi Marmara universiteti, Pokistondagi Darul Ul universiteti va boshqa ta'lim muassasalarining tajribasi o'rganiladi. Maktab faoliyati islom dinining ezgu g'oyalarini elimiz, ayniqsa yosh avlodga yetkazish, xalqimiz dunyoqarashi va turmush tarziga zid bo'lgan turli yot g'oyalarga qarshi ilm ma'rifat bilan kurashishga qaratilgan. Davlatimiz rahbari ta'lim dargohidagi har bir jihatga diqqat bilan e'tibor qaratdi. Uning o'quv metodikasini rivojlantirish uchun xorijdagi nufuzli ta'lim dargohlari o'qituvchilarini jalb etish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Birinchi qadamimizni to'g'ri olishimiz kerak. Bu kelgan bolalarimiz bu yerda juda chuqur bilim olish uchun uni oson emas uni bilim berish. Bu birinchi yo'nalish, bino, bu sharoit. Endi buni ichi kerak, mazmun, mohiyati kerak. Kitob bor, lekin kitobni o'qitish metodikasi bor, uni hamma ham o'qita olmaydi. Bizga qachon hamma kelib lol qoladi. O'qitish metodikamiz mana shu eng zo'r bo'lsa, islom yo'nalishida bu hadis maktabi bitta yo'nalish. Buxoroda boshqa maktab qilamiz, Surxondaryoda boshqa maktab qilamiz. Shu maktablar hammasi mujassam bo'lib, juda katta o'qitish metodikasini hali bizda tayyor emas bizda. Hozir o'rganishga iyolmash kerak. Bizdagi eng zo'r aytgan mutaxassisimizda ham juda katta kamchiligi bor. Biz hali dars berishni bilmaymiz. O'qitishni bilmaymiz hali. Domla. Tan olishimiz kerak. Mingtadan ikkitamiz bilamiz. Hozir shular ham yoshi ulug' bo'lib qoldi. Bunaqa domlalar. Hozir ulardan to'g'ri foydalanishimiz kerak. 10 yil, 15 yildan keyin birdan zo'r hadis maktabini mutaxassislari chiqadi. Har bir maktabdan bitta-bitta 5 yil, 10 yilda chiqsa, O'zbekistonda 2-2 har bir yo'nalish bo'yicha mutaxassis chiqadi. Hozircha yo'q mutaxassis. Hadisshunoslik bilan umuman shug'ullanmadi, kitobini ham o'qimadi. Bironta o'zbekchaga tarjima ham qilmadi. Prezidentimiz maskandan qaytar ekan, maktab hududida talabalarning ilm olishlariga ilhom beradigan daraxtlar ko'chatlarini ko'kartirish, bu yoshlarning yanada chuqur bilim olishlarini ta'minlashda o'ziga xos yondashuv bo'lishini qayd etdi. Muhandislar merosini o'rganish, tarjima qilish, tadqiq etish, shu bilan birgalikda ularni keng xalq ommasiga yetkazish hadis ilmi maktabining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Shu bilan birgalikda hozirgi kunda hadislarni bayon qilma tor taqdim qilish, shular bilan birgalikda ularga qarshi bo'lgan tinchlik yo'lida olib borilayotgan siyosatga rahna soluvchi turli xil kuchlarga qarshi o'zlarini bilimlarini, sof islom g'oyalarini, keng hadislarni kengroq talqin qilishga va mo'tadil holatda ko'rsatib berishga imkoniyatlarni yaratib beradi. Shu bilan birgalikda tashqi boshqa yurtlarda faoliyat olib borilgan hadislar, ya'ni Imom Buxoriy, Imom Termiziy va boshqa muhaddislarimizning asarlari asosida olib borilgan tadqiqotlarni ham o'zbek tiliga o'girish va shu bilan birgalikda ilmiy ham ilmiy nuqtai nazardan olib qaraydigan ilmiy jamoatchilikka ham keng xalq ommasiga bu hadislarni yetkazib berish, ularni ishlardan foydalanishga foydali jihatlarni ko'rsatib berishdan iborat.
Ushbu ta'lim dargohini barpo etishdan asosiy maqsad Imom Buxoriy va boshqa muhaddislar asarlarini puxta o'rgangan va ularning mazmun mohiyatini bir necha tillarda tushuntirib, targ'ib eta oladigan, xalqaro miqyosda e'tirof etiladigan mutaxassislar tayyorlashdan iboratdir. Keyingi yillarda ko'z oldimizda uy-joy qurilishi bo'yicha juda katta loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev viloyatga amalga oshirgan tashrifi davomida Samarqand tumani Qorasuv massivida qurilayotgan zamonaviy uy-joylarni borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari hududga tashrifi chog'ida eng muhim ijtimoiy-iqtisodiy loyihalar qatori aholi uchun qulay turmush sharoitini yaratish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Samarqand viloyatida ham keyingi yillarda bu borada salmoqli ishlar qilinmoqda. Jumladan, Samarqand shahri aholisining uy-joyga ehtiyoji yuqoriligini inobatga olib 2018-yilgi dasturga qo'shimcha ravishda ko'p qavatli arzon uylar qurish kiritilgan edi. Shunga muvofiq Samarqand tumani Qorasuv massividan Samarqand shahri uchun 50 gektarga yaqin yer ajratilib, keng ko'lamli bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Siz ko'rib turgan mana bu shaharcha 2018-yilning so'nggi 6 oyida qad ko'tardi. Qariyb bir yil oldin ayni uylar qog'ozda loyiha edi. Bugun esa amalda. Ko'rgan insonning ko'ngliga quvonch, qalbiga shodlik, ertangi kunga esa ishonch bermoqda. Bu yerda barcha sharoitlarni o'zida mujassam qilgan 32 ta 7 qavatli 1344 ta xonadon va 12 ta 5 qavatli 360 xonadonli uylar bunyod etildi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev uy-joylar bilan tanishish asnosida harbiylar oilalarida mehmon ham bo'ldi. Yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Xonadon sohiblari bilan dildan suhbatlashdi. Ta'kidlandiki, harbiy xizmatchilarimizning ijtimoiy himoya qilish, ularni uy-joylar bilan ta'minlash borasidagi ishlar bundan keyin ham yuqori suratda davom ettiriladi. Odam agar boshpanali bo'lsa, hech qachon xizmatida ham, yurishida ham o'zini umuman mustaqil sezadi. Sizlarga shuncha katta e'tibor qilayotganimda eng katta maqsad muddaosi sizlar mana shu ko'nglaring bir tomondan tinch bo'lib, oilada farzandlarni mana shunday kelinimiz tarbiya qilib, kayfiyatingizni ko'tarishga xizmat qilsa, men rozi bo'lardim. Farzandlarim sizdan, kelindan o'rnak olib, kelajakdagi niyatlarimiz birgalikda bo'lib, mana shu niyatimizning eng katta maqsadi zamonimiz tinch bo'lsin. Tabriklayman sizni. Rahmat muhtaram Oliy bosh qo'mondon. Farzandlarimiz bilan biz juda ham xursand bo'ldik. Islohotlar olib borildi. Harbiy qismlarda, naqadar harbiy qismlarda, harbiy shaharchalarda farzandlarimiz uchun yaratiladigan sharoitlar juda ham menga yoqdi. Men xursandman, bugun xursandman, juda ham xursandman. Bu hali katta sizlarga qilgan e'tiborimizning boshlanishi. Qancha vatanimiz qudratli bo'laversa, sizlarga mana shu vatan xizmatchilariga bo'lgan e'tiborimiz bundan ham katta bo'ladi. Shuning uchun kelinimiz ham, farzandlarimiz ham sizdan g'ururlanib, xudo xolasa mana shu vatan himoyachisi bo'lgan nomga munosib bo'lib, mana shu tariximizda har bir shaxsga ko'p narsa bog'liq. Siz mana shunday sadoqat bilan xizmat qilsangiz, bular siz bilan iftixor qilib, siz bilan g'ururlanib yuradi. Kelajakda hozir harbiy xizmatchilarni oilasini ish bilan ta'minlash bo'yicha chuqur o'ylaymiz. Sizga ham ish beramiz, yetsatda beramiz, balinsada beramiz, boshqa joyda. Nimaga desangiz, birgalikda ish bilan band bo'lsalaring, bilasizlarmi, bundan boshqa baxt yo'q o'zi. Shu o'rinda qayd etish kerakki, ayni massivda Mudofa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya va Favqulodda vaziyatlar vazirligi harbiy xizmatchilari uchun jami 360 ta xonadon ajratildi.
Eng asosiysi uylar 20 yilga imtiyozli ipoteka kreditlari asosida taqdim etilmoqda. Vatan himoyachilar kuni oldida sizlarga mana shunday uy bilan taqdirlanganingiz bilan tabriklayman. Bilasizlarmi, mana eng katta baxtim O'zbekistonda har bir oilasi mana farzandlaringizni, oilangizni, farzandlarini ko'zini ko'ryapman, sizni ko'zingizni ko'ryapman. Mana shunday har safar ko'zlaring mana shunday chaqnab tursa, men ay ona balam man, bolangiz. Mana shunday ko'zlaring mana shunday yarqlab tursa, men uchun kuch qudrat. Islohotlar deymiz, islohotli tagida har bir inson rozi bo'lish kerak. Umr yo'ldoshingiz boshqa joylarda xizmat qilib, uysiz yurganingiz tasavvur qilingda, mana shunday vatan bo'lgan. Juda ham xursand bo'ldik. Bu kunlarga erishganimizga 14 yil bo'ldi turmush o'rtog'im bilan mana shunday kvartira almashib yurganmiz. Har xil viloyatlarda yurganmiz. Sizlar bitta narsaga ishoninglarki, yurtimiz tinch bo'lsa, mana umr yo'ldoshingiz sadoqat bilan xizmat qilib, sizni kayfiyatingiz yaxshi bo'lsa, bolalarni ertangi kuniga katta zamin qilyapti. Ularni o'qishiga, sog'ligiga, mana hamma sharoit, maktab quramiz, bog'cha quramiz, kinoteatrlar quryapmiz deydilar. Faqat sizlar uchun. Albatta, vatan himoyachilari kuni yaqinlashyapti. Bu bayram esa ko'plab harbiy oilalar uchun qo'shaloq quvonch hadiya etmoqda. Misol uchun, shu kunlarda birgina Mudofaa vazirligi tizimida 2500 oilaga uy-joylar topshirilishi rejalashtirilgan. Bu esa uyma-uy ko'chib, asosiy ishidan biroz bo'lsa-da chalg'iyotgan harbiy xizmatchilarga, ularning farzandlariga qanday unutilmas voqea. Juda xursand bo'ldik, chunki mana farzandlarimni ham uylari o'sib qolgan. Mana ham o'z uyim, vatan ichida vatan. Bo'lishdi mana orzu qilardi. Mana Xudoga shukr, mana farzandlarim, turmush o'rtog'im, hammamiz xursandmiz. Fikrim, xayolim, hammasi shu prezidentimiz aytadigan bitta yo'nalishda. O'sha yangi bosh texnikalarda o'ylayapmiz. O'shalar ustida ishlayman. Sadoqat bilan O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Mana shu so'zimda qat'iy turaman. Massivdagi 1344 ta xonadon ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan, nogironligi bo'lgan shaxslarga imtiyozli asosda beriladi. Darvoqa, Samarqand shahridan tashqarida katta shahar barpo etilyapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu yerda qurilish ishlari shu bilan to'xtab qolmaydi. Prezidentimizga taqdimotda aytilganidek, 2019 yilning o'zida 52 ta ko'p qavatli uylar quriladi. Ular 5, 6 yoki 7 qavat emas, balki 14, 16 qavatni tashkil etadi. Ikkinchi bosqichda yana 21 ta jami 73 ta zamonaviy sharoitlarga ega osmono'par binolar yaqin 1-1.5 yilda quriladi. Prezidentimiz Samarqand shahrida barpo etiladigan turar joy hamda kommunal soha infratuzilma obyektlari loyihalari bilan tanishish asnosida ta'kidlandiki, Samarqand turizm markazi bo'lishi kerak. Shuning uchun bu yerda ko'p qavatli uylar qurilishini ko'paytiramiz. Shaharda eng zamonaviy talablarga javob beradigan uylar qurib, aholini ta'minlaymiz. Uylarni qurishdan oldin uyning egasi qaysi qavatda necha xonali uyda yashashigacha aniq bo'lishi lozim. Samarqand seismik jihatdan qulay hududda joylashgani bois, kelajakda Kattaqo'rg'on, Urgut, Paxtachi, Narpay, Qo'shrabot tumanlari markazlarida ham ko'p qavatli uylar qurilishi zarurligi ta'kidlandi. Mutaxassis va mutasaddilarga zarur ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ushbu massivda barcha infratuzilma obyektlari mujassam. Maktab, bog'cha, kutubxona, xullas barchasi bunyod etilgan yoki bunyod etilishi ko'zda tutilgan. Xullas davlat sherikligi asosida qurilgan bolalar bog'chasi har bir kirgan insonni o'ziga tortadi. Yo'laklar keng, qish havosida bolalarning ko'chaga chiqishiga hojat yo'q, chunki maydon katta. Har qanday o'yinni ichkarida tashkil etish mumkin. 9 ta guruh 235 nafar bolajon mana shunday sharoitda ta'lim va tarbiya oladi. Barchasi yuqori did va standartlar asosida tashkil etilgan. Bolalarning erkin va intellektual fikrlashi uchun yetarli imkoniyatlar mavjud. Xullas, shahar tashqarisida yangi shahar, yangi va zamonga mos infratuzilma vujudga keldi.
Yaratilayotgan sharoit, berilayotgan imkoniyat samarqandlik tadbirkor Baxtiyor Ma'rupov faoliyatida qo'l keldi. Gap shundaki, ishbilarmon yurtdoshimiz viloyatning Toyloq tumanidagi chekka bir hududda yog'-moy korxonasini tashkil qildi. Natijada qarovsiz yer maydoni o'rnida zamonaviy korxona paydo bo'ldi. Davlatimiz rahbarining mamlakatimiz hududlariga qilgan tashrifi chog'da ana shunday tashabbuslar bilan tanishuvi tadbirkorlarimiz uchun munosib rag'bat va yangi marralarga qanot bo'lmoqda. Bu safar ham xuddi shunday bo'ldi. Prezidentimiz korxonaga tashrif buyurib, bu yerdagi amaliy ishlarni ko'zdan kechirdi. 2003-yilda fermer xo'jaligi sifatida ish boshlagan tadbirkor bosqichma-bosqich rivojlanib bormoqda. Bugun korxonalar soni 7 taga yetdi. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi 2 yil g'oyat omadli davr bo'ldi. Boisi parrandachilik korxonasi va sutni qayta ishlash sexlari ishga tushirildi. Ushbu yog'-moy zavodi esa loyihalarning navbatdagisi. 30% mahalliy va 70% Shimoliy Irlandiya kapitali evaziga barpo etilgan korxona yiliga 20 ming tonna mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Asosan Italiya, Avstriya, Turkiya, Shvetsariya, Hindiston, Bolgariya va Xitoy davlatlaridan 7 million dollarga zamonaviy texnologiyalar keltirib o'rnatildi. Zavodning to'liq ishga tushishi bilan 800 nafar mahalliy aholi o'z kasbkoriga ega bo'ladi. Davlatimiz rahbari korxona bilan tanishar ekan, viloyatdagi mavjud resurslardan unumli foydalanish, ishlab chiqarish jarayonida xorijlik investorlar ishtirokini kengaytirish yuzasidan fikrlarini bayon etdi. Prezidentimiz nafaqat viloyat, balki mamlakat iqtisodiyoti uchun zarur bo'lgan qator loyihalarga ham e'tibor qaratdi. Bu yerda sanoat, qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish bilan bog'liq turli amaliy tashabbuslarni ko'rish mumkin. Viloyatga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilishga nimalar to'sqinlik qilyapti? Bu yo'nalishda yana qanday sharoitlar yaratilishi lozim degan savollar bilan yuzlandi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. E'tirof etilganidek, davlatimizni rivojlantirishning muhim yo'li bu investitsiyalarni mamlakatimizga keng jalb qilishdir. Mazkur yo'nalishda yurtimizning chet davlatlardagi elchilariga ham ko'plab vazifalar belgilab berilgan. Masalan, Xitoydagi diplomatimiz ushbu mamlakat ishbilarmonlarining Samarqandda chorvachilik klasterini tashkil qilishga qiziqishi borligini ma'lum qildi. Sarmoya qiymati qariyb 230 million dollarga teng bo'lib, ushbu loyiha 260 ming bosh qora mol boqish orqali yiliga 150 ming tonna go'sht mahsuloti olish, 70 million dollarlik mahsulotni eksport qilish va ushbu yumushlarda 5 ming nafar aholini band qilish imkoniyatini yaratadi. Turkiyalik tadbirkorlar ham o'z investitsiyalarini viloyatga olib kelish niyatida, xususan taklif etilayotgan 10 ta yirik investitsion loyiha qiymati 230 million dollardan ortadi. Ushbu amaliy takliflar asosan qishloq xo'jaligi, qurilish materiallari ishlab chiqarish va mehmonxona xizmatlari kabi sohalarni qamrab olgan. Ispaniya qirolligining tadbirkorlarida ham Samarqandda biznes yuritishga qiziqish katta. Asosan shu yilning oxiriga qadar ishga tushirilishi ko'zda tutilayotgan korxonalarda qishloq xo'jaligi, zamonaviy qurilish ashyolarini ishlab chiqarish bilan bog'liq yo'nalishlarga guvoh bo'lish mumkin. Сейчас в Испании у нас разрабатываются 4 проекта и одна кредитная линия. Проекты, значит, разрабатываются компанией Nikami Enterprise. Они, значит, включают в себя капельное орошение, затем строительство семенных заводов и затем строительство теплиц. И четвертое – это компания Beralmar. Испанская компания Beralmar, которая у нас занимается, инвестирует в строительную область, то есть строит завод по производству строительных материалов. И кредитная линия, которую мы надеемся подписать в ближайшее время с испанской стороной, впервые вообще в истории Испании, она открывает кредитную линию на 150 миллионов евро. Это испанский фонд интернационализации FIEM для кредитования проектов испанским компаниям, которые будут осуществлять свою деятельность совместно с узбекскими компаниями по предложению узбекской стороны.
Gretsiyalik investorlar ham viloyatda korxona ochish taklifini ilgari surishmoqda. Prezidentimiz elchilar bilan birma-bir gaplashib, yo'riqnomalar berdilar. Greklarning o'zi qiziqish qotdi shu oxirgi bir yilda o'zgarishlarni ko'rib, mana bu yil o'zida 180 ta grek kompaniyalari O'zbekistonga kelib, uchrashib, qaytib ketishdi. 4 ta kompaniya 2019-yilda zavod ochishga qaror qildi. Samarqand viloyatida 4 talasi ham shunga qiziqish bildirib, turizm ham oshyapti. Grek Orange to Fly degan kompaniyasi misol uchun may oyidan to'g'ri aviaqatnovlarni boshlash rejalashtirilgan. Bizning istiqbollarimiz shu 50 tadan oshiq kompaniyalar investitsiyalar bilan O'zbekistonga kirib kelish. Davlatimiz rahbari loyihalar bilan tanishar ekan. Viloyat hududlari, masalan, Bulung'ur tumanida namuna tariqasida Xitoyning birgina provinsiyasidagi iqtisodiy tajribani qo'llash lozimligiga to'xtalib o'tdi. Tumandagi yerlarning meliorativ holatini hisobga olib, investitsiyalarni kengroq jalb etish bo'yicha topshiriqlar berdi. Xuddi shunday investitsion muhitni Urgut tumanida yaratish bo'yicha ham ko'rsatmalar berildi. Taqdim etilgan loyihalar o'ziga xos. Muhimi, ularning barchasi mamlakat iqtisodiyotida katta ahamiyatga ega. Masalan, Asia Metal Prof qo'shma korxonasi tomonidan O'z sanoat qurilish bankining moliyaviy ko'magi bilan Urgut erkin iqtisodiy zonasida tunikani rux bilan qoplash, qayta ishlash va polimerizatsiyalashni tashkil etish, 4300 gektar maydonga intensiv bog' yaratish, paxta to'qimachilik klasterlarini tashkil qilish, tomchilatib sug'orish loyihalari ilgari surilmoqda. Rossiyaning nufuzli kompaniyalar bilan manfaatli hamkorlik qilish bo'yicha ham muayyan ishlar bajarilmoqda. Xususan, o'simliklarni kimyoviy parvarish qilishga oid loyiha samaradorligi bilan ajralib turadi. Ma'lumki, viloyatda parrandachilikda yaxshi tajriba to'plangan, ammo mavjud salohiyat imkoniyatlar ko'lamini kengaytirishni taqozo etadi. Ana shulardan kelib chiqqan holda qo'shimcha 73 milliard so'mlik loyiha amalga oshirilmoqda. Xususan, Afrosiyob parranda mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan mamlakatimizning 4 ta viloyatida 3,5 million yevrolik loyihalar amaliyotga tatbiq etilmoqda. Davlatimiz rahbari ishlab chiqarish jarayonida brend yaratish masalasini ilgari surdi. Tobora rivojlanib borayotgan jahon bozorida munosib o'rinni egallash bo'yicha hali bajarilishi lozim bo'lgan vazifalarni sanab o'tdi. Avvalo bu jarayonda sifat va natija muhim dedi prezidentimiz. Iqtisodiyotni rivojlantirish bilan ijtimoiy barqarorlikka erishish mumkinligi alohida ta'kidlandi. Bunda sanoatni taraqqiy ettirish muhim o'ringa ega. Taklif etilgan har bir loyihaning istiqboli, yurt rivojiga qo'shadigan hissasi, bildirilgan fikrlarda, amaliy ko'rsatmalarda ham o'z ifodasini topdi. Davlatimiz rahbari viloyatga tashrifi chog'ida Samarqand shahrining universitet xiyoboni ko'chasida Xitoyning buyuk faylasufi Konfutsiy nomiga bunyod etilgan majmua qurilishini borib ko'rdi. Xitoyning dastlabki donishmandlardan biri sanalgan Konfutsiy tafakkur taraqqiyotining mislsiz gullab yashnashini, Xitoy madaniyati asoslarining yaratilish davrini boshlab bergan. U o'z davrida Xitoy falsafasi, Konfutsiychilik asosi, siyosiy arbob sifatida tanilgan. Konfutsiy birinchi bo'lib maktab ochib, u yerda axloq, til, siyosat va adabiyot fanlaridan dars berib, Xitoyning eng mashhur o'qituvchisi sifatida shuhrat qozongan. Majmuaning to'liq qurilishi ishlariga 14.9 milliard so'm sarflanishi ko'zda tutilgan bo'lib, shu kunga qadar aksariyat qurilish va ta'mirlash ishlari bajarib bo'lingan. 2014-yilda Shanxay xorijiy tillar universiteti va Samarqand davlat chet tillari instituti o'rtasida imzolangan o'zaro hamkorlik shartnomasiga muvofiq Samarqand davlat chet tillari instituti qoshida Konfutsiy instituti tashkil etilgan. Mamlakatimiz rahbarining tashabbusi bilan mazkur institut hamda Samarqand davlat universiteti yaqinida Konfutsiy majmuasini barpo etilishida ham bir ramziy ma'no bor.
Prezidentimizning avvalgi tashrifi chog'ida bergan topshiriqlariga muvofiq universitet xiyoboni ko'chasida Konfutsiy haykali o'rnatilib, uning atrofidagi mo'jiza maydonida qadimgi Xitoy an'analariga xos ayvonlar barpo etildi. Davlatimiz rahbari bu yerda o'rnatilgan Konfutsiy haykali va Xitoy arxitekturasi asosida barpo etilayotgan maydondagi qurilish va ta'mirlash ishlarini ko'zdan kechirdi. Yurtboshimiz majmua bilan tanishar ekan, Konfutsiy falsafasining ahamiyati xususida so'z yuritib, buyuk faylasufning insonparvarlik, halollik, ishonch va donolikka yo'g'rilgan g'oyalari xiyobon uzra aks etib turishini ta'kidlab, mutasaddilarga zaruriy ko'rsatmalar berdi. Shu joyning o'zida viloyatda turizmni rivojlantirishga qaratilgan loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi. Mamlakatimiz rahbariga dastlab Samarqand Davlat Universiteti tarkibida xalqaro ta'lim dasturi markazi loyihasi xususida ma'lumot berildi. Loyihaning afzalligi shundaki, markazda Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Hindiston va Yevropa ittifoqi davlatlari universitetlaridagi eng yaxshi tajribalar o'rganiladi. Respublikamizda barcha sohalar uchun zarur bo'lgan malakali mutaxassislar tayyorlanadi. Talabalar 2 yil ushbu markazda ta'lim olsa, keyin tegishli xorijiy mamlakatlarda o'qishni davom ettiradilar. Shuningdek, taqdimot davomida Samarqandda turizmni rivojlantirish kongress xoll va mehmonxonalar qurishga oid qator loyihalar namoyish etildi. Xususan 14 gektardan ortiq maydonda bunyod etiladigan kongress xolda yirik xalqaro anjumanlar o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratiladi. Uning atrofida ikkita zamonaviy 5 yulduzli mehmonxona, biznes markazlar va boshqa turar joy binolari quriladi. Davlatimiz rahbari ushbu obyektlarni har tomonlama zamonaviy, o'ta did bilan sifatli bunyod etish bo'yicha mutaxassislarga aniq vazifalarni belgilab berdi. Navbatdagi taqdimotda Indoneziya bilan hamkorlikda ziyorat turizmini rivojlantirishga qaratilgan loyiha hamda Ipak yo'li xalqaro turizm universiteti loyihalari bo'ldi. Prezidentimizga mazkur loyihalarning viloyatda turizmni rivojlantirishdagi ahamiyati, ko'zda tutilgan maqsad va vazifalari xususida atroflicha ma'lumot berildi. Shundan so'ng mamlakatimiz rahbari Smart Chain kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan Nazar mobil dastur bilan tanishdi. Ushbu innovatsion dastur turizmni rivojlantirishga qaratilgan bo'lib, kompaniya mutaxassislari tomonidan taklif etilayotgan innovatsion ilovalar orqali mamlakatimizning turistik salohiyatini keng targ'ib qilish, shuningdek, tarixiy obidalar va muzeylarni sayyohlar hamda yoshlar o'rtasida yanada ommalashtirish imkonini yaratadi. Mazkur kartochkalarga smartfonni yaqinlashtirish orqali tarixiy obyektlarni gavdalantirish, loyiha fondi audio matnini eshitish yoki uni 3D realligida tomosha qilish mumkin. Mamlakatimiz rahbari loyihalarni ko'zdan kechirib, yurtimizda turizm salohiyatini yanada rivojlantirish uchun eng avvalo malakali mutaxassislar tayyorlash zarurligini qayd etdi. Mutasaddilarga turizm rivojlangan mamlakatlar tajribasini o'rganish, Samarqanddagi Ipak yo'li xalqaro turizm universiteti faoliyatini yanada kuchaytirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Muhtaram yurtboshimiz Samarqandda o'zlarining tashabbusi bilan ochilgan Ipak yo'li xalqaro turizm universitetini yanada rivojlantirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdilar. Asosan bu topshiriqlar bu universitetimizni mavqeini ko'tarish, ya'ni buni xalqaro universitetga aylantirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bu universitetda ta'lim tizimi xalqaro standartlarga moslashtirib, ko'proq shu Xitoy tajribasiga asoslanadigan bo'ladi. Bu borada Xitoydan eng malakali mutaxassislar va umuman olganda bu universitetni shu davlatlarini asosiy turizm sohasidagi universitetga aylantirish bo'yicha topshiriq berdilar. Ko'proq shu o'quv jarayonida zamonaviy turizm bilimlariga ega mutaxassislarni tayyorlashga e'tibor qaratiladi. Bu topshiriqlarni bajarish nuqtai nazaridan demak yo'l xaritasi ishlab chiqiladi va qisqa muddatda bu ishlarni amalga oshirish uchun biz dunyodagi eng kuchli mutaxassislarni jalb etamiz. Bugun bir kun ham g'animat.
Jahonda atrofimizda bo'layotgan holatlarni inobatga oladigan bo'lsak, kechikish, g'aflat, o'zibolarchilik bizga yarashmaydi. Bugungi harakatlarimiz, tezkor chora tadbirlarimizning muhim bir jihati bor. Uning zamirida albatta har birimizning, bolalarimiz va nabiralarimizning taqdiri yotibdi. Kechikish muammolarni o'z holiga tashlab qo'yish ertaga boshimizga nima balolarni olib kelishi mumkinligini hammamiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun ham prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev xalq deputatlari Samarqand viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasida viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, hudud ahlining yashash sharoitlarini bugungi talablar asosida yaxshilash, ishga solinmagan imkoniyatlardan keng foydalanish, aholi ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash, hududga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, qishloqqa sanoatni olib kirish, buyuk ajdodlarimizdan meros qadamjolarimizni obod qilish, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash kabi o'ta dolzarb masalalarga alohida e'tibor qaratdi. Ma'ruzada obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida bajarilgan va rejalashtirilgan ishlar tahlil qilindi. O'tgan 2018 yilda viloyatda 1,5 ming kvartirali 36 ta ko'p qavatli uy va 2349 ta namunaviy arzon uy joylar barpo etildi. Joriy yilda yana 42 ta qishloqda hamda Samarqand va Kattaqo'rg'on shaharlarining 6 ta mahallasida 15 ming ta hovli joy, 92 ta ko'p qavatli uy, 108 ta ijtimoiy soha obyekti, yuzlab kilometr ichimlik suvi, elektr tarmoqlari va yo'llar zamonaviy ko'rinishga keltiriladi. Buning uchun o'tgan yilga nisbatan 2.2 barobar ko'p mablag' sarflanishi rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari ijtimoiy sohani rivojlantirish haqida so'z yuritar ekan, yillar davomida yetarli e'tibor bo'lmagani uchun qisqarib ketgan maktabgacha ta'lim tizimini qayta tashkil etish choralari ko'rilayotganini alohida ta'kidladi. O'tgan 2018 yilning o'zida viloyatda 58 ta davlat bolalar bog'chasi, 356 ta yangi xususiy bog'cha qurilgan bo'lib, ularga qo'shimcha 12 ming nafar o'g'il-qiz qamrab olindi. Joriy yilda hududda 61.5 ming o'rinli 984 ta yangi xususiy bog'cha tashkil etilishi, 45 ta davlat bog'chasi rekonstruksiya qilinishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari, umumta'lim maktablari, oliy ta'lim muassasalari faoliyatini ham sifat jihatidan oshirishga qaratilgan qator ishlar bajarilishi ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari Samarqand viloyatida Toshkent Davlat Iqtisodiyot universiteti filialini tashkil etish taklifini bildirdi. Ushbu ilm dargohida Germaniyaning yetakchi universitetlari bilan yaqin hamkorlik o'rnatib, raqamli iqtisodiyot uchun kadrlar tayyorlash nazarda tutilgan. Tibbiyot masalasi kun tartibidagi muhim mavzulardan biri bo'ldi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, viloyatda onkologik va endokrinologik kasalliklar, tug'ma nuqson bilan tug'ilgan bolalar soni oshgan. Shu bois vrachlar eng ko'p yetishmaydigan tumanlarni shifokorlar, ularni uy-joylar bilan ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi. Hamma qilayotgan harakatlarimiz tagida bitta narsa uyam bo'lsa, jonajon vatanimizni manfaatini ko'zlab qilayotgan ishlarimiz. Ochig'ini aytsam, 2 yil oldingi odamlar emas bugun. Har bir insonga, har bir davlatga erkinlik shabodasi, albatta bu buyuk shaboda. Odamlar o'zini takliflarini aytishlari, odamlar o'zini muammolarini aytishlari, bu ham bo'lsa mana shu xalq bilan muloqot nuqtai nazardan haqiqiy birinchi muloqot qadamlarini qo'yyapmiz. Yakka yagona to'g'ri yo'lni topishga harakat qilyapmiz. Xato qilishga endi ham haqqimiz yo'q. Nimaga desangiz, orqamizda 33 million xalqimiz, mana kun sayin oshib boryapmiz. Bu degani mana shu bizning mas'uliyatimiz va javobgarligimiz kun sayin oshayapti. Hozir globallashuvda eng katta masala izlanish kerak. Qanday qilib katta-katta davlatlar bu kunga yetishgan, nimalarni amalga oshirgan, qaysi qonunlarni qabul qilgan, o'sha rivojlangan mamlakatlardan ham bizga kerakli yo'nalishlar bo'yicha tahlil va tahlildan natija, natijadan pirovard maqsad, manfaat, manfaat, yana bir marta manfaat. Manfaatimizga yetish uchun biz hali ko'p narsalarni o'rganishimiz kerak.
Biz hali ko'p qonunlarni qabul qilishimiz kerak. Dunyo qarashimiz o'zgarish kerak. O'zimizni ustimizdan ishlashimiz kerak. Murojaatnomada hamma narsani aytdik. Birinchi marta mana xabarlaring bo'lsa, shu murojaatnomadan keyin qabul qilayotgan katta bir yillik dasturimizni xalq muhokamasiga qo'yganimiz odamlardan yana qaysi sohaga qanday yana takliflar bor? Nimalar ularni qiynaydi? 2019-yil dasturini qabul qilganimizda hamma takliflarni albatta inobatga olamiz. Eng katta hakam men aytamanki, xalq bilan vaqt. U dastur kim uchun? Xalqimiz uchun. Agar ko'rgan bo'lsalaring, marra juda katta olindi. U marralarga erishish uchun biz hammamiz ba maslahat ish ko'rsak, xato kam bo'ladi. Juda katta ekspertlarni taklif qilib biz mana shu soliq konsepsiyasini qabul qildik. Bu yakka yagona to'g'ri yo'limiz. Boshqa yo'l yo'q. Agar biz bozor iqtisodiyotiga o'tib, ertaga mana shu rivojlangan davlatlar qatoriga kiramizsak, men har safar aytaman, bozor shafqatsiz bu. Biz endi shafqatsiz ekan deb hamma narsani jilovini qo'yiborsak, hech qachon xalqimiz bizdan rozi bo'lmaydi. Biz albatta bozor iqtisodiyotiga o'tamiz, boshqa yo'limiz yo'q. 19-yil ham, 20-yillar ham oson yil bo'lmaydi. Bundan ham og'ir bo'ladi. Biz shunga hammamiz tayyor bo'lishimiz kerak. Agar biz iqtisodiyotni barqaror rivojlanishini ta'minlash bo'lsa, eng og'ir masalalarni ertaga tashab qo'yish u xalqimizga xiyonat. Bugun shuni amalga oshirsak qanday qiyin bo'lmasa ham, bozor iqtisodiyotiga o'tish va iqtisodiyotimizni barqaror qilish bo'yicha to'g'ri yo'l qo'ygan bo'lamiz. Samarqand viloyati to'g'risida biz gapirganimizda qishloqlarimizdagi aholilarni qandayligini hammamiz bilamiz. O'tgan yili Samarqand viloyatiga 29 ta qishloq va 4 ta mahallaga 200 milliarddan ko'p pul berdik. Obod qishloq bilan obod mahallaga nima uchun men buni to'g'risida aytayapman? Bilasizlarmi, shu obod qishloq bo'lgan hududlarga borsalaring, odamlarning kayfiyati mutlaqo boshqacha. Mana o'zlaring ko'ryapsizlarki, biz ta'lim tarbiyaga juda katta e'tibor beryapmiz. Biz mana shu ta'lim tarbiyada e'tibor bermaganimiz uchun ko'p narsani yo'qotdik. Shuning uchun chet davlatlardan juda katta mana bir yil ichida 12 ta filial ochdik. Biz albatta yoshlarimizni o'qishiga, oliy ta'lim olishiga sharoit yaratishimiz kerak. Bino qurish mumkin. Kitob ham sotib olish mumkin. Lekin u binoning ichida kim dars beradi? Qanday muhit yaratadi? Qanday metodikada o'zgaradi? U munosibmi yo'qmi degan savol. Men albatta bu masalalar qiynaydi. Ikkinchi masala, maktabgacha ta'limga borgan bilan bormaganda farqi bormi yo'qmi? Bilasizlarmi qanday? Kech bilan kunduzda u ravshanki, albatta shu maktabgacha ta'limga bergan e'tiborimiz o'zini natijasini beradi va shu bilan birga maktabgacha ta'lim, maktab va oliygohda biz agar shu sohaga ko'proq e'tibor bersak, albatta mana shu masalalar bo'ladi. Qachon ijtimoiy soha rivojlanadi? Agar investitsiya kirsa rivojlanadi. Mahalliy byudjetda pul qolsa rivojlanadi. Misol uchun Qoraqalpog'istonda 1 trillion 100 milliard qoldi. Qashqadaryoda 800 milliard qoldi. Samarqandga eng kamida 1 trillion qolish uchun nima qilish kerak? Sanoat ishlash kerak. Mahalliy byudjetga pul tushish kerak. Tadbirkorlarni ishontirmoqchimanki, Samarqandga katta-katta loyihalar qilishimiz kerak. Qachon ishtixonda rivojlanadi vaziyat? Ishtixonda katta-katta korxonalar ochilsa, mahalliy byudjetga pul tushsa, yo'l ham bo'ladi, bolnitsa ham bo'ladi, maktab ham bo'ladi, svet ham bo'ladi, ko'mir ham bo'ladi, hamma narsa bo'ladi. Lekin biz 27 yil mahalliy byudjetga bir tiyin pul bermaganmiz. Hozirgi holatimiz nimadan kelib chiqdi? Iqtisodiyot ishlamagani uchun. Hamma rayon bir xil, hamma viloyat bir xil, ishlagan ham bir xil, ishlamagan ham bir xil. Unda raqobat bo'ladimi? Hech qachon bo'lmaydi. Raqobat bo'lmasa jamiyatda o'zgarish bo'lmaydi. Odamlarni rozi qilib, jinoyat bo'lmasdan, bolnitsasi yaxshi bo'lib, svet bo'lib, gazlar bo'lib, shikoyatlar kamaytirish uchun har kuni yurishimiz kerak. Oldin nomiga yurardik, konstitutsion tizim bo'ldi endi. Oldin bir yil sinov qildikki, qanday bo'ladi? Endi odamlar rozi, prokurorni ko'rmasdi odamlar, hokim qochib yurardi odamlardan. Nimaga aytsangiz, qo'lidan hech bola kelmasdi, puli yo'q edi, manbasi yo'q edi. Odamlar nima deydi? Uyim yonib ketgan deydi, balam o'qishga kirish kerak deydi, gaz ber, ko'mir ber, svet ber, yo'l ber deydi. 5.5 trillion qoldi respublika bo'yicha. Mana moliya vaziri o'tiribdi, 5.5 trillion. U chakana pul emas. U degani mana kelgusi yil men shu raqamni mana eng kamida 10 trillion qolsa mana shunda keyin rivojlanish bo'ladi. Odamlarda hali muammo juda ko'p. Biz birinchi qadam qo'ydik. Rayonda tashqaridan investitsiya olib kirib, ishchi joy qilsak, o'shanda
byudjetga pul tushadi. Samarqand viloyatida mana 100% paxta klasterga o'tadi. Hokimlar nima bilan shug'ullanadi degan savol endi ko'ndalang. Tarbiya bilan, ma'naviyat bilan, ma'rifat bilan, ijtimoiy soha bilan, nuroniy bilan, oqsoqollar bilan, bolalar bilan. Tur million xalq bo'layapti Samarqandda. U kichkina viloyat emas. Nimalarga yana e'tibor berishimiz kerak? Samarqand sharoitida Urgutda ham, Nurobodda ham, Qo'shrobodda ham, Tayloqda ham, Bulung'urda ham, Jomboyda ham, hamma rayonlarimizda hali muammolar juda ko'p desak, bu adolatli. Qachon keladi rayonga tadbirkor yoki investor, sarmoyador? 4 ta rahbar halol bo'lsa. Qani Samarqandda brendovi qaysi bir zavod bor? Bitta sinobordi, u ham 76 milliard qarzi bilan bo'shab yotibdi. Men kecha majbur bo'ldim qo'l qo'yishga. Bepul bo'lsa ham beringlar, ishlatsa bo'ldi dedim. Ishlatib odamlarga oylik berib mahsulot chiqarsa bo'ldi, uni kerak emas menga. 76 milliard qarzi ham va uni uskunasi ham kerak emas dedim. Samarqand bu buyuk bobolarimiz, sarkardalarimiz o'tgan, olimlarimiz, ulamolarimiz o'tgan buyuk tarixi bor yurtimiz Samarqanddagi yo'q, ziyolilarimiz o'tgan. Xo'sh, shunga munosib Samarqandni qayerini maqtayin, nimasi bor Samarqandda deb o'zim-o'zimni qiynayapman. Mana deputatlar o'tiribdi. Sizlar ham bir takliflarni beringlar, o'qinglar, izlaninglar, so'ranglar, talab qilinglar. Yomon ko'rsa ham mayli, xalq yaxshi ko'radi. Bittagina masalani ham hal qilsak, u ham muvaffaqiyat-ku. Eng katta kamchiligimiz hayotda mutaxassislar tayyorlanmadigimiz. Sifatli mutaxassislar bo'lmadi, bo'lmadi, bo'lmadi. Bu juda katta bizni xatomiz mana shu 27 yil ichida. Agar mutaxassisga, bilimga e'tibor bermasak, ilmga e'tibor bermasak, rivojlanmaymiz. Ma'lumki, Samarqand viloyatida ham aholi punktlariga ichimlik suvi yetkazib berish masalalari yillar davomida nazardan chetda qolib kelgan. Ana shunday muammolarni hal etish maqsadida 2019-yilda 151 kilometr ichimlik suvi tarmoqlari va 34 ta suv inshootini qurish, ta'mirlash uchun qariyb 70 milliard so'm yoki o'tgan yilga nisbatan 2.6 barobar ko'p mablag' yo'naltiriladi. Buning natijasida 35 ta aholi punktida yashovchi 120 ming fuqaroning suv ta'minoti yaxshilanadi. Mamlakatimiz prezidenti viloyat iqtisodiyotini yanada rivojlantirish masalasiga alohida to'xtalib o'tdi. Viloyat iqtisodiyotining rivojlantirish investitsiya jarayonini faollashtirib, yangi korxonalar qurish va mavjudlarini modernizatsiya qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish faoliyatimizning eng muhim va ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. O'tgan yili viloyatda jami qiymati 2.2 trillion so'm bo'lgan 448 ta obyekt ishga tushirilib, 8700 tadan ortiq ish o'rnini tashkil etilgan. Biroq bu mutlaqo yetarli emas. Bugungi kunda viloyatda ishga muhtoj aholi 154 ming nafarni tashkil etgan holda, joriy yilda 99 mingta yangi ish o'rinlari yaratish rejalashtirilgani bizni umuman qoniqtirmaydi. Shu sababli biz viloyatga maxsus ishchi guruh yuborib, sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarida yangi investitsiya loyihalarini ishlab chiqdik. Buning natijasida viloyatda 2019-2020 yillarda amalga oshiriladigan umumiy qiymati 18.7 trillion so'm bo'lgan 968 ta investitsiya loyihalarini ro'yxati shakllantirildi. Shundan 1.5 milliard dollarni to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar tashkil etadi. Ushbu loyihalar hisobiga 22 mingdan ziyod doimiy ish o'rinlari yaratiladi. Masalan, Kattaqo'rg'on tumanida Xitoyning Hengguan Cement korxonasi tomonidan 220 million dollarlik xorijiy investitsiya va 40 milliard so'm o'zlashtirilib, yiliga 1 million tonna sement ishlab chiqaradigan zavod quriladi. Viloyatda Lindi Group, Kazali, Bas, Eurotek kompaniyalari bilan birga Samarqand Kimyo negizida qiymati 450 million dollar bo'lgan yiliga 40 ming tonna melamin ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish hamda kimyoviy o'g'itlar ishlab chiqarishni amaldagi 240 ming tonnadan 810 ming tonnaga yetkazish loyihasini amalga oshirish boshlanadi. Fransiyaning Total Eren kompaniyasi tomonidan 320 million dollarlik investitsiya hisobiga quvvati 200 megavatt bo'lgan quyosh elektr stansiyasi barpo etish loyihasi amalga oshirish boshlanadi. Milliy bank va Xitoyning Ipak yo'li fondi tomonidan Samarkand City turistik zona loyihasi doirasida 200 million dollarlik investitsiya hisobidan
250 o'rinli 5 yulduzli mehmonxona va kongress zal barpo etish loyihasi amalga oshiriladi. Abu Dhabi rivojlantirish fondi bilan hamkorlikda qiymati 100 million dollar bo'lgan zamonaviy mehmonxona quriladi. Samarqand shahrida Asia Metal Prof korxonasi tomonidan 52 million dollarlik sarmoya o'zlashtirilib, 2019 yilda yiliga 60 ming tonna rux va polimer bilan qoplangan metal lis qovur va profil qoplam ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Payariq tumanida Arabiston Misr O'zbekiston qo'shma korxonasi tomonidan 2019 yilda 25 million dollarlik xorijiy sarmoya hisobidan dori vositalari ishlab chiqarish tashkil etiladi. Shu bilan birga ishchi guruhi ishlab chiqargan loyihalardan tashqari 2019 yilgi investitsiya dasturi va xalqaro kelishuvlarga muvofiq umumiy qiymati 1 milliard 100 million dollardan bo'lgan 8 ta yirik loyiha amalga oshiriladi. Navoiy kon metallurgiya kombinati tomonidan umumiy qiymati 350 million dollardan ziyod bo'lgan zarmitan oltin koniga ruda qazib olish, qayta ishlash, tog' kompleksi qurish va elektr energiya bilan ta'minlash loyihalari amalga oshiriladi. Milliy bank tomonidan Abu Dhabi rivojlantirish fondi bilan birgalikda qiymati 350 million dollar bo'lgan Samarqand shahri infratuzilmasini modernizatsiya qilish loyihalari bo'yicha kelishuvlarga erishilgan. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan hamkorlikda Samarqand shahrida birinchi bosqichda 60 million dollarlik sarmoya hisobidan energiya tejamkor texnologiyalar asosida arzon uy-joylar qurish loyihasi amalga oshiriladi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining 36 million dollarlik mablag'lari ishtirokida Qo'shrobot tumanining aholisining toza ichimlik suvi bilan ta'minlash loyihasi ham amalga oshirilmoqda. Investitsiya olib kelish uchun jamiyat adolatli bo'lishi kerak. Halol bo'lish kerak. Korrupsiya, o'g'rilik yo'q bo'lish kerak. 10% degan narsani unutishimiz kerak. Odamlarni boqishtiga kirishimiz kerak. Ana shuni qanday qilish kerak? Muhit paydo bo'lish kerak. O'zbekiston bo'yicha. Mana Toshkentda birinchi marta shunday shaharda men sessiya o'tkazdim. 2 milliard 700 million. O'tgan yili 100 million ham bo'lmagan. 2 milliard 700 million. Respublika bo'yicha 4,5 milliard investitsiya to'g'ridan to'g'ri. Mana Samarqandni kelajagi. Shunday rejalar qilyapmiz. Sizlar uyg'onishlaring kerak, deputatlar ham, faollar ham shu jarayonga men nima yordam bera olaman deyishlaring kerak. Shu jarayonga qanday qilib befarq bo'lmayman deyishlaring kerak. Mana men nima uchun beriga o'tiribman. Samarqanddagi bugungi yo'nalish mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Biz birinchi qadamlarimizni qo'yyapmiz. Bu qadamlarni butun komanda bo'lib inontirsak, xalqimiz bizga ergashadi. Hammamiz elimizni rozi qilishimiz kerak. Qanday? Bitta adolat, adolat, adolat. Halollik, halollik, halollik. Fidoilik, fidoilik, fidoilik. Boshqa mezon yo'q hammamizga. Har qarich yerdan samarali foydalanishga viloyat iqtisodiyotini ko'tarishning muhim omili sifatida qarash kerak. Sessiyada ana shular haqida so'z yuritar ekan davlatimiz rahbari bunda hududdagi bo'sh turgan yerlardan samarali foydalanish choralarini ko'rish, bu avvalo aholi daromadini oshirish va bandligini ta'minlashda ustuvor o'rin tutishini alohida ta'kidladi. 35 ming gektar lalmi maydoni bor bizda. 35 ming gektar lalmi maydoniga skvajina qilib suv chiqaramizda 35 ming gektarga nimaga Turkiyada toshzorda tosh tog'da ustida olma ekadi. Nimaga biz tayyor yerda suv chiqarib mahsulot ekmaymiz? 35 ming gektarni 1 gektardan xalqqa bo'lib beramiz. 35 mingta odamga mana shu ish bilan ta'minlash bo'yicha shu lalmi maydondan qanday? Mana biz Chiroqchida 50 ming gektar haydab 50 ming gektarga tarvuzga kelyapmiz. Bir yilda 2 marta hosil olamiz. Rossiya bilan gaplashdik, borib sotamiz. O'zi ekishdan maqsad pul topish, odamlarni manfaatdor qilish. Nima shuni qilmaymiz Samarqandda? Kimni kutib o'tiribmiz? Kim bizni kelib boqadi? Hech kim hech qachon bizni boqmaydi. Mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Mana Mo'ynoqda qilyapmiz-ku. Mumkin ekan-ku Mo'ynoqda qilish. Keyingi masalamiz turizm bo'yicha men bitta narsani aytmoqchimanki, biz turizm bilan mukammal shug'ullandik. Mana 2,5 baravarga oshgani 1-2 million mahalliy 350 mingta xorijiy. Biroq bu Samarqand uchun mutlaqo yetarli emas. 25 ta qadimiy obida restavratsiya qilinadi. 35 ta yangi mehmonxona qurilib, ularning soni 154 taga yetib, o'rinlar soni esa 2600 taga ko'payib, 7200 taga yetadi.
Xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida tashkiliy masala ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan Samarqand viloyati hokimi vazifasini vaqtinchalik bajarib kelgan Erkinjon Turdimov nomzodi viloyat hokimi lavozimiga taklif qilindi. Odamlarning yashash tarzi, turmush sharoitlarini yaxshilash xalq bilan muloqotning asosiy mavzusi bo'ldi. Bu yerdagi va onlayn tarzda davom etgan samimiy suhbatda so'z olganlar bu borada o'z yechimini kutayotgan ayrim masalalar haqida mulohazalarini bildirdilar. Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Albatta, bu yilimiz o'sha parlamentga qilgan murojaat namoyizda aytdingiz. 19-yil juda og'ir bo'ladi. 20-yil bundan ham og'ir bo'ladi. Demak, shunga biz yarasha mehnat qilishimiz kerak. Quruq gap bilan endi bo'lmaydi mutlaq. Hammamizni o'ylab kecha kunduz mehnat qilyapsiz. Aytishga oson. Birlashgan Millatlar Tashkilotini bosh assambleyasida so'zga chiqib, Aral fojiasini kartani qo'lga ko'tarib butun dunyo nigohini solish yoki Imom Buxoriyni Birlashgan Millatlar Tashkiloti assambleyasida tilga olish butun arab mamlakatlari, butun musulmon davlatlari kelib sizga rahmat dedi. Qo'lingizni ushlab tavob qildi. A biz ko'z yoshi bilan televizordan ko'rib turdik buni. Trust fondining tuzilishi, trust bu ishonch degani. Ana tushyapti. Norvegiya, boshqa mamlakatlardan allaqachon million-million pullar kelyapti trust fondiga. A bu o'zidan o'zi bo'layaptimi bu? Murojaatda ikkita juda ibratli, hammamizga tarbiya bo'ladigan narsa bor. Imom Buxoriy bilan Najmiddin Kubroni so'zlarini keltirdingiz. Aziz do'stlar, biz yuribmiz, hamma narsani bilamiz deb. Lekin tarix hali tesha tegmagan soha. O'zbekiston televiziyasida tashkil qilinadigan o'sha O'zbekiston tarixiy kanali shunchalik kerak bizga. Nima uchun Imom Buxoriy 1000 yil oldin yaxshi niyat masalasini gapirgan ekan. A biz indamay yuribmiz, palonchalar unday dedi, bunday dedi. A Imom Buxoriy hammasini aytib qo'ygan ekan. Najmiddin Kubro bayroqni ko'tarib o'sha Xorazmda hamma gapni aytib qo'ygan. A biz bilishimiz kerak ularni. Hazrat Navoiy aytadi, qurt o'zini jonini fido qilib ipak bo'ldi. Qurtcha himmating yo'qmi deb menga aytayapti. Sizga aytayapti. Yaxshi ishlagin degan gap bu. Hamma ulug'larimizni o'sha televiziyada tashkil qilinadigan kanal orqali haqiqatan ham namoyish qilishimiz kerak. Ijodiy faoliyati to'g'risida Zamakhshari Araplarni grammatikasini yozib beribdi. Mahmud Zamakhshari, Xorazmdan chiqqan odam. Buyuk alloma. A biz uni hammamiz bilmaymiz ijodini. A Araplar o'sha kishini grammatikasi bo'yicha ta'lim olayapti, o'qitayapti. Shuning uchun qilinayotgan ishlar respublikada nihoyatda ko'p. Hammasi ibratli ishlar. Biz keksalar mana shu yilgi ijtimoiy rivojlanish yili, taraqqiyot yilidan mutlaq 100% manfaatdormiz. Keksalarni pensiya olishi, nafaqa olishi 100% hal bo'ldi. Umuman muammo yo'q. Xalq banki qo'li bilan yetib beryapti uylarga. Mana aziz do'stlar, davlat boshlig'i, muhtaram prezidentimiz siz bilan biz to'g'rimizda shunchalik g'amxo'r, shunchalik kuyinib bizni hayotimizni yaxshi bo'lsin deyapti. Nahotki biz, ayniqsa bu yerda yoshlar o'tiribdi. Kelinglar o'zimizni tayyorlaylik hayotga. O'rganaylik. Iqtisodiy mushohadani o'rganaylik. Ishni natijasini so'rash bu adolatdan. Shuning katta rahmat muhtaram Shavkat Miromonovich. Bizlar mana keksalar prezidentimiz oldida qarzdormiz. Siz nimalar qilmayapsiz bizni hayotimiz yaxshi bo'lish uchun? Hamma tumanda so'lim bog'lar ichida nuroniylar maskani qurdik. Birinchi bo'lib Samarqand qurdi. Ana nuroniylarning boradigan joyi paydo bo'ldi. Suhbat qiladigan ular prosta suhbat qilmaydi.
maslahat qiladigan, xalq bilan muloqot qiladigan joy paydo bo'ldi. Keksalarga bo'ladigan hurmat, e'zoz 100 chandon qaytib keladi yoshlarga. Yoshlar keksalardan olib qolish kerak. Hunarni asrabon net kimdir oxir. Olib tuproqqa mu ketkimdir oxir deydi Navoiy. A biz keksalar o'tib ketamiz. Yoshlar o'rgansin. Olinglar. Shuncha samarqandliklar sizga nisbatan mehri bilasiz. Siz bizni rahbarimizsiz, shu yerda ishlaganingizda hammamizni ishlashga o'rgatgansiz. O'sha tempo davom etyapti. Nasib etsa muhtaram prezidentimizni shunchalik ulug' tiniq fikrlarini men oddiy gap bilan ifoda eta olmayman. Yuraklarim urib boryapti. Qani agar shu yana bir 40 yil orqaga bo'lsa-yu, kecha kunduz yana ishlab ko'rsatsam o'zimni. Rahmat. Men samarqandlikman degan g'urur hammamizda yana ko'tarilish kerak aziz do'stlar. Kelinglar, ishontiramiz muhtaram prezidentimizni. Samarqandning hokimi bo'lgan inson, biz yaqinlik qilib gapiramiz bu kishiga. Erkalik qilib gapiramiz. Boshimizga amon bo'ling, xalqimizni baxtiga sog' salomat bo'ling. Biz sizni Samarqandda uyaltirib qo'ymaymiz. Rahmat. Muhtaram prezident, Yevropaning manman degan siyosatchisi Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda tinch inqilob o'rnatdi dedi. Bu nima degani? Hammamizni mana fikrimizni o'zgartirib turganligi bu. Bizni dunyo qarashimizni taqdirimizga, vatanimizga bog'lab qo'yganligi. Buning uchun ham rahmat aytamiz, lekin eng asosiysi meni hamkasblarim, osiyolik jurnalistlar yilning odami deb katta martaba berdi. Muhtaram prezident sizga. Endi ikkinchisi, siz so'zingizda bitta oxir gapim bor, aytaman shuni. Xalq omonatga ishonchini bermaydi dedingiz. Haqiqatdan bermasa ekan. Berganlarini ko'rdik, omonatga olib noto'g'ri ish bo'lganlarda. Shuncha imkon berilyaptiki, mana shu yerda o'tirgan har bitta odam o'zini ko'rsata olishi uchun, o'zini imkoniyati uchun juda ham imkon berib qo'yibdi. Hammamizga berib qo'yibdi-da. Mana shuni aytib nazarimda aziz do'stlar, birodarlar, meni ko'rib turgan, eshitib turgan samarqandliklar Hazrat Alisher Navoiyni bitta baytini shior qilib olish paytimiz keldi. El netib topgay meni kim, men o'zimni topmasam. Qarang, bundan 5.5 asr ilgari Alisher Navoiy fuqarolik jamiyatini shiorini berib qo'yibdi. Mana senga fuqarolik jamiyati qanday bo'ladi? El netib topgay meni kim, men o'zimni topmasam. Kelinglar, o'zimizni topaylik hammamiz jamiyat ichida. Biz prezidentimizga munosib bo'la olaylik hammamiz. Jamiyatimizga munosib bo'la olaylik. Kimniki qo'ldan kelsa shuni qila olish kerak albatta deb o'ylayman. Assalomu alaykum muhtaram prezident. Men Pastdarg'om tumanidagi 28-chi maktab rahbari Muzaffara Abdiyevaman. Yaqinda sizni Oliy Majlisga qilgan murojaatingizni, bugungi nutqingizni dildan eshitdim. Diqqat bilan eshitdim. Murojaatnomangizda shunday fikrlar bor. Keyingi 10 yillarda xalq ta'limi xodimlarining ish haqi birinchi marta 50% oshirildi. Bu borada ta'lim sohasida siz tomoningizdan qabul qilingan farmon va qarorlar ijrosi bugun hayotda o'z isbotini topmoqda. O'qituvchilarning ijtimoiy mavqei ko'tarilmoqda. Men faoliyat yuritayotgan maktabda 4 nafar yosh o'qituvchilarimiz imtiyozli kreditlar asosida uy joy olishdilar. 3 nafari esa mashinali bo'lishdi. Bugun oliy toifali fan o'qituvchilarimizning oylik maoshi 3 million so'mdan oshdi. Yosh mutaxassis o'qituvchilarimiz olayotgan ish haqlaridan ko'ngillari to'lib, erkak o'qituvchilarimiz maktabga ishga qaytmoqda. Bu ko'rsatilgan g'amxo'rligingiz uchun o'qituvchilar sizdan cheksiz minnatdor bo'lishmoqda. Sizni ta'limga berilayotgan imkoniyatlaringiz tufayli bugun maktabda ta'lim va tarbiya sifati tubdan yaxshilanyapti. O'quvchilarimizda bilim olishga, kitob o'qishga ishtiyoq ortayapti. Hozir siz o'z so'zingizda joylarda prezident maktablari ochilayotganligi, Samarqandda ham yaqin
kunlarda mana shu o'quv yiligacha ochiladi va undagi imkoniyatlarda aytyapsiz. Bitta sinfda aytaylik 5-6 nafar o'quvchi o'qiydi va chet ellik mutaxassislar kelib ta'lim beradi. Bu harakatlar hozir maktablarda boshlanib ketib, hatto o'quvchilar so'rashyapti, ustoz, prezident maktabiga sinovlar qachon bo'ladi deb. Bolalar tayyorlanyapti. Iqtidorli, qobiliyatli o'quvchilar bizda bor. Men aminman. Shu kunlarni ko'rish hammamizga nasib etsin. Kelgusi yillarda balki xalqaro Nobel mukofotini olaydigan o'quvchilar xuddi mana shu siz tashkil etayotgan prezident maktablaridan chiqadi. Xalqimizning xohish irodasi sizning tashabbusingiz bilan maktablar 11 yillikka aylantirildi. Joriy yilda birinchi bitiruvchilar maktablarini tamomlaydi. Hech kimga sir emas. Ilgarilari shu oliy ta'lim muassasalariga kirishdagi nohaqliklar tufayli ba'zi bilimdon o'quvchilarimiz ham oliygohlarga kira olmasdan bir orzulari sarob umrlari o'l bo'lay deb deyishimiz mumkin. Bugun ana shu nohaqliklarga barham berilmoqda. Hozir so'zingizda aytganingizdek, oliygohlarning soni ko'payapti. Eng asosiysi, bitiruvchilarimizning bir vaqtning o'zida bir qancha oliygohlarga hujjat topshirish imkoniyati berilishi ota-onalarni, o'quvchilarimizni ham juda ham xursand qilmoqda. Siz murojaatnomada inson kapitaliga e'tibor qaratish lozimligi haqida uqtirib o'tdingiz. Bu biz pedagoglarga juda katta mas'uliyat yuklaydi. Chunki inson kapitalini kengaytiruvchi, unga xizmat qiluvchi biz pedagoglarimiz. Bugun pedagoglar qo'lni qo'lga berib, bor kuchimizni, salohiyatimizni ishga solib, har tomonlama tarbiyalangan va bilimdon yoshlarni tarbiyalashda fidoyi bo'lishimiz lozim. Va samarqandlik pedagoglar nomidan shunday bo'lishga va'da beraman. Muhtaram prezident, xalqimizning baxtiga, bizning baxtimizga doimo sog'-omon bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Hozirgina so'zlaringizni eshitib, biz samarqandliklarni shunchalik yaxshi ko'rishingizni, shu so'zlaringiz davomida shu bironta gapingizni eshitmay qolmay deb jon quloqim bilan tinglab o'tirdim. Juda ham to'lqinlanib ketdim. Biz ham sizni shunday yaxshi ko'ramiz. Siz hozirgina so'zingizda aytdingizki, ko'p qavatli uylar to'g'risida. Ruxsat bersangiz, Urgutimizni mendan ham yaxshi bilasiz imkoniyatini ham, sharoitlarini ham. Aholimiz juda zich joylashgan. Shu boyagi 10 qavatli, 12 qavatli maratlardan bizlarga qurilsa. Faqat sizdan iltimosimiz shu bo'lardiki, shu maratlarni ipoteka kreditlari bilan kanalizatsiyasini hal qilib bersangiz, biz urgutlar u uyni o'zimiz qurib olamiz. Yana aytdingizki, chegaralar to'g'risida. Sizga ming rahmat. Juda ham yaxshi bilasiz. Tojikistonning Sarozim qishlog'ida uch qahramon bir nasos stansiyamiz bor edi. 25 yildan beri ishlamasdan yotar edi. Siz Tojikiston bilan aloqalarimizni yaxshilaganingizdan keyin avgust oyidan bir kun suv ola boshladik. Muammo shundaki, shu nasos stansiya ta'mirlanish kerak, o'zimizni hududimizdan 1,5 kilometr elektr togi tortib borish kerak. Xuddi shunday yana Urgut nasos stansiyasi. U ham juda ta'mir talab, kapital ta'mirlash zarur. Agar shu ishlar amalga oshsa, o'zingiz bilasiz, tumanimizning 70% yeri nasos stansiyalari orqali sug'oriladi. Agar shu ishlar amalga oshsa, urgutliklarni suvga bo'lgan juda katta muammosi hal bo'lgan bo'lar edi. Birinchi masalangiz, albatta, men bugun siz bilan kelishganimiz yo'q edi, lekin xuddi kelishgandek men ko'p qavatli uylar qurganimizda men aytdimki, Urgutga ham boshlaymiz qurishni. Nima qatsangiz, eng katta zich va aholisi katta rayonlarimizdan Urgut. Men hozir topshiriq berdim, borib, menga bir 10 kun ichida Samarqandni boshlagan ishlarimizni qishloqlarimizdan Urgutdan boshlaylik.
kamida bu yil 5 ta ko'p qavatli uyni shu 9 etajli ko'taraver, yerdan mustahkam kanalizatsiya qilsa o'zimiz qurib olamiz deyapti, ko'rdingmi? Ularda hamma narsa bor, lekin ikkinchi men uni asosida to'g'risida bilaman. Narigi Tojikiston chegaradagini ham men ham juda qiynalganman uni asos. Lekin gapingiz to'g'ri, 25 yil ishlamagan uni asos. Shuning uchun mana Hamrayev bor, Shavkatga topshiriq, joyiga chiqasan, pulni to'lab berasan. Urgutga shu masalalarni protokolga kirgizinglarda, albatta xalqqa beramiz. Xudo xolasa, Qo'shrobot. Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Assalomu alaykum. Men Qo'shrobot tumani Jo'sh ota mahalla fuqarolari yig'inining raisi Nosirov Abdalim bo'laman. Assalomu alaykum. Avvalambor siz bilan yuz ko'rishib turganimdan benihoya xursandman, o'zimni yaxshi ota ekanligimni isqib turibman. Albatta, sizning mana aytgan ma'ruzalaringizni biz qo'shrobotliklar ham to'liq o'zimizga jo qilib oldik. Bir narsani hurmat bilan aytishim kerak, chunki o'sha siz qo'shrobotga kelgan davrda orqangizdan yomg'ir va qorlarni olib kelardingiz. Mana Xudoga ming qalla shukr, bugun ham Samarqand viloyatiga kelib, bizning Qo'shrobot tumanimizga oppoq qor yog'di. Chunki bunday yog'ingarchiliklar biz qo'shrobotliklarga non va suv olib keladi, hamda qut baraka olib keladi. Albatta, ruxsat bersangiz Qo'shrobot xalqi nomidan ikkita masala bo'yicha murojaat qilishimga. Marhamat. Bilasiz, mana shu bizning Qo'shrobot hamda Nurota tumanlarini bog'lovchi 45 kilometrlik asfalt yo'l bo'lib, bugungi kunda o'sha yo'llardan Zarmitan oltin koni va Navoiy kombinatlariga kombinati og'ir yuk ortuvchi mashinalari qatnamoqda. Shu munosabat bilan yo'llarimizga ayrim kamchiliklar bo'lib kelmoqda. Sizdan iltimos qilardik, o'sha yo'limizni bir kapital remont qilib berishga so'rardim. Albatta, u yo'lni muammosini men o'zim yaxshi bilaman. Lekin qachonlardir boshlashimiz kerak. O'zi umuman o'ylagin, shu podushkasini qanday qilamiz? U baribir u qatnov to'xtamaydi. U hayot, u katta mashina yuradi, yuk mashina yuradi. Shuni betonli pokritiy qilamizmi, bir qanday bir taklif beringlar menga, protokolga yozinglar buni. Ruxsat bersangiz, ikkinchi masala bizning Qo'shrobot tumanimizda 88 ta o'rta umumta'lim maktablari mavjud bo'lib, 88 tasi ham ta'mirdan chiqqan. Lekin 10-chi va 11-chi qo'shimcha sinflari ochilganligi munosabati bilan 39 ta qo'shimcha binolarda bizning farzandlarimiz ta'lim tarbiya olayapti. O'sha maktablarni ham ta'mirlab berishga ruxsat berishingizni so'rardik. Rahmat. Albatta, mana ikkinchi masala bo'yicha Shermatov san va Erkin Ahbutayevich menga protokolga kirgizinglar. Qo'shrobotda juda katta e'tibor qilishimiz kerak, o'zi Qo'shrobot masalasi bo'yicha qaror qabul qilingan. Umuman Qo'shrobotga e'tiborni bir sal kuchaytirish kerak. Iqtisodiyotini ham, investitsiyasini ham ko'paytirish bo'yicha. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga salom deb qo'yin. Nurobod. Assalomu alaykum, muhtaram prezident. Assalomu alaykum. Men Nurobod tuman maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri Amir va Dilovar Abdug'afarovnaman. Avvalambor maktabgacha ta'limda tizimga berayotgan e'tiboringiz va bu borada yaratib berayotgan barcha sharoitlar uchun Nurobod tuman ahli nomidan, xalqi nomidan sizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirmoqchiman. Ruxsat bersangiz, ikkita masala yuzasidan iltimosim bor edi. Marhamat, marhamat. Nurobod tumanida 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar soni hozirgi vaqtda 13 ming nafardan ziyod. Hozirgi kunda ularning 1300 nafari 9 ta maktabgacha ta'lim muassasasiga qamrab olingan. Bugungi kunda xususiy maktabgacha ta'lim muassasalari borasida olib borayotgan ishlarimiz reja asosida bo'lyapti. Biroq hududlarimizning tarqoqligini hisobga olib, tumanimizga 2 ta maktabgacha ta'lim muassasasi qurib berishda amaliy yordam berishingizni iltimos qilmoqchiman. Albatta, ikkovini ham inobatga olamiz, bittasini davlat qilamiz, bittasini частный партнёрский qilamiz. Ikkovi ham bo'ladi. Kelishdikmi? Yana nima bor? Rahmat. Ikkinchi masala yuzasidan iltimosim. Bugungi hayotimizni sportsiz tasavvur etishimiz qiyin. Nurobod tumanimizda mavjud o'smirlar va bolalar sport maktabida hozirgi vaqtda 1670 nafar bolalar sport bilan shug'ullanishadi.
Biroq ularning kuz-qish mavsumi vaqtlarida sport bilan shug'ullanishning iloji yo'q va bunga imkoniyat yo'q. Shuning uchun o'sha ushbu sport maktabiga yopiq turdagi zamonaviy sport majmuasi qurib berishda amaliy yordam berishingizni so'rab qolaman. Mana ertaga sport vaziri boradi. Bu to'g'ri taklif qachonlardir bo'lish kerak edi. Yana Bo'ldi, rahmat. E'tiboringiz uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling siz ham. Samarqandda iloji bo'lsa, ko'proq ishlar bo'lsa, kimdir gapirganda Samarqandni maqtab ursa, shundaqa menga yoqadi. Bu Samarqandni kam maqtaydi-da menga borganlar. Biz bir-birimizni mehnatda sinaganmiz. Sizlar meni boshqalarga nisbatan ko'proq bilasizlar, nima qilsangiz, o'sha paytlari og'ir paytlar edi. O'sha og'ir paytlarda birgalikda mana shu ko'p narsalarda sinovdan o'tkazganmiz. Har kuni qandaydir mustahkam fundament yaratishga harakat qilyapmiz. Hammamiz birgalikda bir mush bo'lib, bir tan, bir jon bo'lib harakat qilsak, o'sha natijalar bo'ladi. Bobomiz Imom al-Buxoriy aytgandek, hamma narsa yaxshi niyatda. Faqat yaxshi istak, yaxshi niyat qilaylikki, Xudoning o'zi bizga madadkor bo'lsin. Niyatlarimiz shunday bo'lsinki, farzandlarimizni, vatanimizni kamolini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Tinchlik, osoyishtalik, bir-birimizga mehrimiz to'lib toshib tursa, shundan katta baxti o'zi yo'q. Oila baxtli bo'lsa, jamiyat va jonajon vatanimiz baxtli bo'ladi. Ko'zlaringdan ko'ryapmanki, sizlar hozir katta shunday karvon mingan kishilar, u karvonni endi to'xtatib bo'lmaydi. Ilohim, yo'lchi yulduzlaring har vaqt jo'shqin yonib tursin. Shu karvonlaring hech qachon to'xtamasin. Havasim shunday bo'lsinki, har bir oilada nurli, baxtli kunlar bo'lib, sizlar faqat mana shu ertangi kunga inonib, ishonib yashashlaringni ko'rib va harakatlaringning natijasi bo'lganlaringni ko'rib, men ham o'zimni baxtiyor his etayin. Bir narsani bilinglar, men o'zimni baxtiyor deb bilaman, mana shu Samarqand respublikaga hamma soha bo'yicha o'rnak bo'lsa. Men baxtli deb bilaman, baribir odamlar aytadi, sen Samarqandda ham ishlagan-kusan, sen oldin Samarqandda eblagan, keyin bizga o'rgatasan tadbirkorlik deydi. Aytadi, lekin shuni bilinglar. Shuning uchun bitta narsani, sizlar faqat o'zlaring uchun emas, men uchun ham bir 2 soat 2 soat qo'shimcha ishlashlaringni iltijo qilib, sizlar bilan xayrlashmoqchiman.